haqiqiy sichqon tutadigan mushuk mana shular bo'ladi. Shustrik bo'ladi. O'zini qonini o'zi to'yg'izib, qayerda sichqon borligini bular juda ham hididan yaxshi biladi. Bular metga-petga qo'yib o'tirmaydi. Ovqat ko'rimlarni tanlamay yeyveradi. Bunga odam ega tanlamaydi. Hammani yaxshi ko'raveradi. Kim silasa borib, indamay turaveradigan mushuklar mana shular bo'ladi. O'zi eng yaxshi mushuk mana shu damashniy mushuklar. Sizlarda ham bor shunaqa damashniy mushuk.